22 tur uchrashuvlardan biri e'tiboringizga havola etiladi. Biz siz bilan kuzatib boradigan bahs Paxtakor markaziy stadionida mezbon jamoa Paxtakorning Qizilqumga qarshi o'yini bo'ladi. Mana shu o'yin bir necha daqiqalardan so'ng start oladi albatta. Paxtakor nisbatan ustunroq ekanligini ham ko'rgan paytlarimiz bo'ldi. Umuman olganda esa oxirgi 4 ta o'yinga qarab chiqadigan bo'lsak, ammo bugun bahsni o'z uyida o'tkazadi. Har holda o'z uyida o'tadigan bahslarni jumladan bu yerdan ochiq olib ketish mumkinligini Andijon mag'lubiyatga uchrata oldi va biz ham buni uddalashimiz mumkin degan bir holat ham mavjud. Biroq mana shu 4 ta o'yinda kutilgandan ko'proq ochko boy bergan Paxtakor bugun barcha masalani o'z uyida hal qilish ehtimoli bor. 30-chi Elguja Grigalashvili Paxtakorning hujumi darvoza. Bo'sh demoqchi edim chunki Hamdamov tomon uzatilgan to'p edi. Hamdamovga to'p yetib kelmasligini oldini olish maqsadida to'pni qaytarmoqchi bo'lgan Salim Mustafoyev bu yerda qanday vaziyatga tushganligini keyin yana bir bor kuzatamiz. Ana shu standart vaziyatni ko'rib olaylik. Yuqoridan to'p jarimadan yetkazib berilyapti. Qarshi hujum shakllanmoqda. Islom Kenjaboyev o'rtadan 1-1 chiqib ketishi mumkin. Darvozabonga qarshi oldinga qarab ketmoqda. Hammani orqada qoldirib yubordi. 1-1 tezroq hal qilish kerak. Ikkinchi urinish yo'q. Islom Kenjaboyev va Sanjar quvvati bir paytlar birga o'ynagan. Paxtakor bugun g'alabani rasmiylashtira oladigan bo'lsa, AGMK mavsum yakuniga qadar Paxtakorni ochkolar borasida quvib yeta olmasligi ma'lum bo'ladi. Qanday yaxshi vaziyat Grigalashvili. Darvoza bo'sh. 1-1. 1-1 13-chi daqiqa yaxshi o'yin. Ajoyib o'yin. Paxtakor to'p nazorati keling, oldinga yugurib ketmaylik. Shunchaki o'yin muxlislar ham bordir. Pasga qarang, qanchalik ajoyib pas va Farux Safiyev. Cheran, yaxshi pas. Hamdamov zarba yana himoyachi qaytarmoqda. Penaltimi? Qo'l bilan o'ynaldi deb qaror qabul qilmoqda. Va bilasizmi, mana bu vaziyat ancha-muncha muhokama qilinsa kerak. Sababi Grigalashvili shu hujum boshida namoyish etilsa yaxshi bo'lardi. Hozir kirish kerak bo'lgan paytda boshqa nuqtadan to'pni o'yinga kiritishdi. Sariq kartochka Baydullayevga. Mana bu yerda Cheran qoyilmoqon pas berdi. Tizzasi bilan qaytarmadimi? Qo'liga tegdimi to'p? Lekin bunaqa holat odatda penalti belgilanmasdi. Cheran va hisob 2-1. Hisob 2-1 38-chi daqiqa. Ancha baxt. To'pni mehmonlar olib qo'yishdi. Juda katta ishtiyoq bor Qizilqumda birinchi taymning o'zida hisobni tenglashtirib olish uchun. Hozircha zarba yo'q. Baydullayev markazga zarba! 2-2! 2-2! Ishtiyoqda. Ammo epizodlarda jamoalar yaxshi o'ynashyapti. Bu Paxtakorga ham tegishli, bu Qizilqumga ham tegishli. O'yin tempi o'ta yuqori bo'lmagan taqdirda ham epizodlarda qoyilmaqom o'ynashadi. Ikkinchi gol muallifi Erkin Baydullayev bo'ldi. Ha, himoyaga yaqin emas, lekin maydonning chap tomonidalar. Endi yana nuqta, yana penalti. Mana bu nuqtada. Lekin bu hudud ichkarisidami? Ichkariga qarab yiqilyapti o'yin. Hisob 2-2. Cheran bu safar ham darvozabonni dog'da qoldiryapti va hisobga ta'sir o'tkazdi. 3-2. Farux Safiyev hozir chap qanotda, birinchi taymda o'ng qanotda o'ynadi to'laligicha. Mana bu yerda qoida. Bu qoida buzarlik. Zarba! Mana bu lekin ajoyib gol bo'ldi. Dragan Cheran. Bu biroz bildirishmadi. Chindan ham boyagi vaziyat oxirgisi ekan. Burchakdan to'p jamoani qabul qilib olgan murabbiy